Allah Azze ve Celle her bir tanesini yaratıcı bugün zattır. Ve her bitti işe Allah vakildir. Osmanlar yerlerini 6 günde yarattı ve Allah'ın arşı suunu üstüde edi. Birinci bölüm ne yaralgan degan savolga ulamalar quyidagi tartibda cevap berishadi. İmam Ahmad musnadlarda keltirilgan sahabalardan İbn Amr Uqayli soruyordu. Ya Resulullah, Allah da Allah hali osmon yerni yaratmay turib o'zi qayerda edi? Joy masalasi bular, makon masalasi birodarlar. Qayerda edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kana fi ama bo'shliq dedi. So'ngra arshini suv ustiga yaratdi. Demek birinchi yaralgan narsa Alloh taoloning arshi suv ustida yaraldi. Hali yer yo'q, hali osmon yo'q, hali hech narsa yo'q. Allohdan boshqa hech narsa yo'q. İmam Ahmad, Abu Davud, Termizi musnadlarda keltirilgan Ubada ibn Samit roziyallohu anhu'dan Rasululloh aytadi, Alloh taolo yaratgan narsalarning eng birinchisi qalam dedi. Ya'ni yuqoridagi hadisda birinchi arsh deyildi, bu hadisda qalam deyilyapti. Alloh azza va jalla qalamni yaratdi va unga yoz dedi. Qalam nimani yozaman dedi. Mana shu koinotda sodir bo'ladigan har bitta narsani yoz dedi. Va jaral qalamu fi tilka sa'a. Ana shu lahzada boshlab koinotda sodir bo'ladigan har bitta katta ishni, kichik ishni qalam nima qildi? Rizqilar deb yozib qo'ydi shu yerda. Hali osmon yo'q, hali yer yo'q, inson yo'q, jin yo'q, hech narsa yo'q. Alloh taolo yozib qo'ydi hamma yo'qni. Imom Muslimda keltirilgan qaysi bir narsa eng birinchi bo'lib yaraldi degan savolga jumhur ulamolarning fikriga ko'ra Abdulloh ibn Abbosni va Abdulloh ibn Amr ibn Osni quyidagi hadisi hujjat bo'ladi deydi. Alloh taolo mahluqotlarning taqdirini osmon yerni yaratishdan 50 ming yil avval yozib qo'ydi va uning arshi suv ustida edi degan hadisni hujjat qilishadi. Demek arş bo'lgan suv ustida, keyin qalam yaratilgan, qalam yozgandan 50 ming yildan keyin boshqa mahluqotlar nima qildi? Yaratildi. Demek arş, qalam va hayvonlar, mahluqotlar. Eng birinchi narsa qalam yaratildi deganda bu bizni dunyoyimizga taalluqli narsalardan qalam yaratildi. Chunki qalamni biz tasavvur qila olamiz, qalamni birodalar. Lekin uning kayfiyati qanaqa bo'lishini Alloh azza va jalla o'zi biladi. Imom Buxoriyda keltirilgan Imron ibn Husayndan Yamandan bir to'p odamlar kelib Rasulullohdan, "Ya Rasululloh, sizni oldingizga dinni yaxshiroq o'rgangani keldik. Yaralishning avvalida nima bo'lgan edi? Mana shu narsa haqida so'ragani keldik" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, "Eng avval Alloh bor edi. Undan avval hech kim bo'lgan emas. Uning arshi suv ustida edi va barcha narsani zikrda, ya'ni Lavhul Mahfuzda yozdi va osmonni yerni yaratdi" deb bergan javobi bizga hujjat bo'ladi. Demek, arsh, qalam, Lavhul Mahfuz va osmon yer undan keyingi mahluqotlar.